Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimizga xush kelibsiz aziz muxlislar. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ajoyib ta'limdagi ajoyib an'analar haqida havola qilmoqchimiz. Mana biz hozir Timirnet nomli yuqori maktab hovlisida turibmiz. Bu yerga o'rta maktabdan o'quvchilar kelishyapti. AQSh ta'limida 3 bosqichdan iborat. Boshlang'ich ta'lim elementary school, o'rta ta'lim middle school hamda yuqori ta'lim high school bo'ladi. Hozir 4-sinf, 1-sinfdan 6-sinfgacha boshlang'ich maktabda, 6-sinfdan 8-sinfni bitirguncha o'rta maktabda, 8-sinfdan to maktabda bitirguncha yuqori maktabda o'qiydi o'quvchilar. Mana o'rta maktab o'quvchilari yuqori maktabga bugun maktab kanikulga chiqish oldidan maktabga qabul qilinish marosimiga kelishyapti. Bu ajoyib an'ana. Qarang, paradlarda o'tayotgan odamlardek. Esir davridagi 1-may paradiga o'xshaydi xuddi. Bolalar juda ham chiroyli saf tortishib, lozinkalar ko'tarishib, sharlar ushashib, qo'shiqlar kuylashib, xursand kayfiyatlar bilan kelishyapti. Mana ota-onalar ko'chaning ikki betida turib, ularni qo'llab-quvvatlab kutib olishyapti. Ota-onalar mas'uliyat bilan bunday marosimlarga, maktab marosimlariga albatta qatnashadi. Mana o'quvchilar yonida ustozlari birga olib kelib maktabga topshirib ketishmoqchi. Mana shunday tadbirlar bo'ladi bu yerda. Bu an'anaga aylanib qolgan. Hammasi mana maktabda oxirgi kunini o'qib bo'lib, oxirgi kun mana yuqori maktabga topshirgani o'qituvchilar billab kelyapti. Shu bilan kanikulga chiqib ketishadi bular. Ota-onalar ham mana ular bilan birga yuqori maktabni stadioni, kattakon stadioni bor, shu stadionga yo'lishyapti. Bu yerda o'quvchilarni maktab ma'muriyati hamda ustozlar tabriklashib, maktabga qabul qilishadi. Mana maktab juda ham chiroyli, yam-yashil o'rmonning qirg'og'ida. Ekologik jihatdan juda ham toza, musaffo havolari. Mana ota-onalar qo'llarida lozinkalar bilan, sharlar bilan, gullar bilan o'z farzandlarini tabriklagani kelishyapti. Mana maktabni stadioni. Bu yerga o'quvchilar ham, ota-onalar ham kirib borishyapti. Bu stadion juda katta maydonni egallaydi. Ko'p maktablardan kelib futbol komandalari futbol o'ynashadi bu yerda. Bunaqa marosimlar ham shu yerda o'tkaziladi. Mana o'quvchilar stadion minbaridan joy olishyapti, hammasi chiqib. Bu yerda maktab ma'muriyati ularni kutib turibdi. Qarang, hamma xursand, hammani kayfiyati a'lo darajada. Onalar ham farzandlarini yuqori maktabga ketayotganini ko'tarinkilik bilan qo'llab-quvvatlashyapti. O'quvchilarni maktab direktori, ustozlar mana shu o'tirishgan joyida tabriklashyapti. Ularga yangi maktabga o'tgani bilan chin dillaridan xursand bo'lganlarini va o'qishlarida muvaffaqiyatlar tilashyapti. Birdaniga qarang, o'quvchilarni tepasida stadion osmonida dronlar paydo bo'ldi. Dronlar bu yerda nima qilyapti? U bolalarga xavf solmasmikin? Yo'q, bu yerda ota-onalar xavotir olmayapti.
dronlarni shunchaki tomosha qilishyapti. Bu dronlarni mana politsiyachilar boshqaryapti. Ular bolalarni mana shu xursandchilik kunlarini matbuotga hamda Telegramga fotosuratlar va videolar orqali muhrlamoqchi. Mana dronlar. Mana marosim nihoyasiga yetdi. O'quvchilar hammasiga ruxsat berildi. Ular ota-onalari huzuriga shoshilishyapti. Bu yerda hamma ota-ona o'z farzandiga sog'a-salomat tiladi, guldastalab tiladi. Lekin bitiruvchi o'quvchilarning ustozlariga hech qanday sovg'a qilinmaydi. Ba'zan gullar berib qo'yiladi, lekin qimmatbaho sovg'alar qilinmaydi. Bu yerda mana gullarni ko'tarib hamma o'z farzandlari oldiga oshiqyapti. Bolalar qanchalik xursandman. Bu yerda endi yana fotosuratlarga tushib, videolar qilishib, bu yerdan chiqib o'quvchilar ota-onalari bilan birga parklarga borishadi. Bu marosimni davom ettirgani hamda kafelarga borib ovqatlanishadi. Albatta o'zlari bo'lishmaydi, ota-onalar bilan birga borishadi. Mana juda ham katta stadion birpasda bo'shab qoldi. Hamma marosim tugatdi. E'tiboringiz uchun rahmat.